Yurganingizda oyog'ingiz osilib qolyaptimi? Oyoq uchini ko'tarish qiyinlashyaptimi? Oyoq kiyimingiz chiqib ketyaptimi? Ko'pchilik buni oddiy charchoq yoki oyoqni uvishib qolishi deb o'ylaydi. Aslida esa oyoqni yuqoriga ko'taradigan nerv zararlanadi, ya'ni malobersioziy nerv. Bu nerv yurayotganingizda oyog'ingiz uchini yuqoriga ko'tarishga yordam beradi. Agar yurganda oyog'ingiz sudralib qolsa, tez-tez qoqilib ketsangiz, oyoq uchini ko'tarishga qiyinlashsa, boldir yoki oyoq usti uvishgan bo'lsa, bu signal bo'lishi mumkin. Oyoqni osilib qolish degani yurganda oyoq uchini yuqoriga ko'tarish qiyinlashib, xuddi sudralgandek yurishidir. Davolanmasa, yurishda qiyinchilik kuchayadi, yiqilish xavfi ortadi, boldir mushaklari kuchsizlanadi. Oyoqni osilib qolishi kuchayib ketishi mumkin. Foydali bo'lishi mumkin oyoqni zo'riqtirmaslik, maxsus mashqlar, fizioterapiya, ba'zi hollarda maxsus fiksator. Lekin bu vaqtinchalik yordam beradi. Shifoni esa to'g'ri tashxis va vaqtida davolanishdan topasiz. Nevrolog ko'rigida reflekslari aniqlanadi, boldir mushaklari tekshiriladi, sezuvchanlik ko'riladi va albatta NMG tekshiruvi kerak bo'ladi. Men 19 yillik tajribaga ega integrativ nevrolog, neyrofiziolog Nasriyeva Dilfuza sizni va yaqinlaringizda shunday holatlar kuzatilsa, ushbu raqamlar orqali qabulimga yoziling.